Assalomu alaykum Isroil. Katta tarixga ega bo'lgan kichik mamlakat bo'lib, bu yerda yahudiylar bilan bir qatorda turli din vakillari istiqomat qilishadi. Isroilni uzoq tarixga ega bo'lgan yosh mamlakat deb aytish ham mumkin. Sababi Isroil davlati 1948-yilda barpo qilingan. Aynan mana shu yili yahudiylarning mustaqilligi e'lon qilingan. Mamlakat aholisi 8 million 600 ming kishini tashkil qiladi. Ulardan 75% yahudiylar va 20% arablardir. Mamlakatda boshqa davlatlardan kelgan insonlar juda ko'p. Ajdodlari orasida yahudiylar mavjud bo'lgan ko'plab odamlar bu yerga dunyoning turli burchaklaridan ko'chib kelishadi. Ivrit va arab tillarining har ikkisi ham davlat tili sanaladi. Bundan tashqari Isroilda ingliz hamda rus tillari keng tarqalgan. Mamlakat aholisining chorak qismi ushbu ikki tilda ham bemalol so'zlasha oladi. Iqlim: Isroil Misr, Yordaniya, Falastin, Suriya va Livan bilan chegaradosh. Bu yerda fasllarning ikkitasi o'zining iqlim sharoitlari bilan ajralib turadi. Ulardan biri issiq yoz bo'lsa, ikkinchisi yomg'irli va sovuq qishdir. Qishdagi o'rtacha harorat misol uchun Quddusda 10 gradus sanaladi. Havoning haddan tashqari sovib ketishi kamdan-kam hollarda sodir bo'lishi mumkin. Cho'milish mavsumi yil bo'yi davom etadi. Insonlar yoz faslida O'rta Yer va Galileya dengizlari, qishda esa O'lik dengizi va Qizil dengizda cho'milishadi. Shaharlar: Isroilliklarda antiqa hazil mavjud. Unga ko'ra, Quddus ibodat qiladi. Tel Aviv ko'ngilxushlik bilan mashg'ul bo'ladi. Hayfa esa ishlaydi. Quddus bu mamlakatning eng katta uchta shahri bo'lib, Quddus mamlakat poytaxti sanaladi. Bu yerga dunyoning turli burchaklaridan dindor insonlar kelishadi. Har yili yozda Quddusda chiroqlar festivali o'tkaziladi. Bayram davomida butun shaharni chiroq hamda projektorlar bilan yasatib chiqadilar. Tel-Aviv. Tel-Aviv aholi soni bo'yicha mamlakatning ikkinchi o'rinda turadigan shahri. Aytishlaricha, u mamlakatdagi ko'ngilxushliklarning rasmiy poytaxti hamdir. Bundan tashqari, shahar Isroilning texnologik va iqtisodiy markazi sanaladi. Bu yerda Tel-Aviv fond birjasi, katta ofislar va ilmiy tadqiqot markazlari joylashgan. Hayfa o'ziga xos va betakror shahar. U tog'larning etagida joylashgani uchun notekis ko'rinishga ega. Shaharning har bir nuqtasidan dengiz ko'rinib turadi. Mazkur shahar o'zining texnologik instituti va yuqori texnologiyalar parki bilan mashhur. Bundan tashqari Hayfada katta dengiz porti hamda neftni ishlash kombinati joylashgan. Mamlakatda tabiiy resurslarning mutlaqo yo'q ekanligiga qaramasdan, Isroil eng tez rivojlanayotgan davlatlar sirasiga kiradi. Qayta tiklangan kompaniyalar soni bo'yicha AQShdan keyingi ikkinchi o'rinni band etgan. Bugungi kunda mamlakat asosan yuqori texnologiya vositalari eksporti bilan shug'ullanadi. Elektronika, dasturiy ta'minot, telekommunikatsiyalar, optik va tibbiy uskunalar shular jumlasidandir. Isroilning shaxsiy Kremniy vodiysi ham bor. Yuqori texnologiyalar bilan shug'ullanuvchi kompaniyaning aksariyat qismi Tel-Aviv va Hayfada joylashgan. Misol uchun USB fleshkasining asl vatani ham Isroil sanaladi. Aytgandek, Intel hamda Microsoft kompaniyalarining AQShdan tashqaridagi birinchi vakolatxonalari ham aynan Isroilda ish boshlagan edi. Isroilliklarning tilida o'ziga xosliklar ham bor. Siz va sen so'zlari orasida deyarli farq mavjud emas. Shu sababli rahbar salomlashish tarzi hamkasblar uchrashuvidan farq qilmaydi. Bundan tashqari, aholi vakillari rahbariyat bilan bahslashishga ham qo'rqmaydilar. Ular o'z fikrlarini erkin bildirish va bu boradagi qat'iylikni ko'rsatish tarafdori. Mamlakatdagi o'rtacha oylik maosh miqdori 2100 dollarni tashkil qiladi. Turar joylar:
Aholining 70% qismi o'zining shaxsiy ko'chmas mulkiga ega, ammo ko'pchilik ijara uylarda istiqomat qiladi. Yirik shaharlardagi turar joylar narxi haddan tashqari qimmatdir. Buning boisi bo'sh yerlar tanqisligi bilan bog'liq. Markazdagi ko'p qavatli uyning puliga shahar tashqarisidan katta hovli sotib olsa bo'ladi. Ayrim paytlarda u arzonroqqa ham tushishi mumkin. Uylarda faqatgina sovuq suv mavjud. Suvni isitish uchun har bir uy tomiga katta boiler o'rnatiladi. Odatda u qizdiruvchi quyosh tizimi bilan birga to'plam shaklida bo'ladi. Umuman olganda, mamlakatda chuchuk suv borasida yetishmovchiliklar bor. Shu sababli Isroilda tejamkorlik bilan ish ko'rishadi. Bu turar joylar masalasiga ham birdek tegishlidir. Misol uchun davlatda kvartira bunkerlari qurilmoqda. Oxirgi yillar standartlariga ko'ra har bir yangi uyda kattaligi 10 kvadrat metr keladigan xona bo'lishi va u ehtimoliy raketa hujumlari paytida insonlarga bomba panoh bo'lib xizmat qilishi kerak. Ta'lim. Ta'lim jamiyat insonlari hayotida juda katta o'rin tutadi. Bu boradagi xarajatlarning 78% hukumat tomonidan qoplab beriladi. Isroil yoshlari o'z vatanlarida yaxshilab ta'lim olgach, AQSh va Yevropada ham shu sohada ishlashlari mumkin. O'smirlar maktab yillaridan boshlab siyosat bilan qiziqishadi. Bu borada ma'lum bir siyosiy pozitsiyaga ega bo'lmasalar ham, eng qizig'i, Isroil armiyasida xizmat qilish odamlar uchun juda katta sharafdir. Yigitlar 3 yil, qizlar esa 2 yil davomida harbiy xizmatda bo'ladilar. Ha do'stlar, bu yerning qizlari ham harbiy xizmatga borishadi. Armiyaga xuddi ishdek munosabatda bo'ladilar. Har oy davomida harbiylarga maosh to'lanadi va ma'lum tartibga rioya qilinadi. Harbiylar o'zlarining uylariga kelib tunaydilar. Mamlakat muntazam ravishda harbiy holatda yashaydi. Ular istalgan paytda o'zlariga hujum qilib qolishlaridan xavotir olishadi. Bugungi kunda Isroil nisbatan tinch holatga kelgan, ammo politsiya xodimlari ko'chalarda juda ham ko'p. Ayni paytda Isroil Yaqin Sharq mamlakatlari orasida eng kuchli armiyaga ham ega. Bu esa fuqarolarga kelajakka ishonch bilan qarash imkonini beradi. Transport. Jamoat transportining asosiy turi avtobusdir. Isroildagi tramvay mavjud bo'lgan yagona shahar Quddus sanaladi. Tramvayni maxsus buyurtma asosida o'q o'tmaydigan qilib yasab berishadi. Tramvay bekatlaridagi yozuvlarning har biri 3 ta ivrit, arab va ingliz tillarida yoziladi. Metro esa faqatgina Hayfada bor. Bu yerda bu dunyodagi eng kichik metro hamdir. Uning uzunligi 2 kilometrga teng bo'lib, atigi 6 ta stansiyasi mavjud. Bu yerda shanba kunlari ishlash mumkin emas. Rasmiy ravishda shanba shabbat dam olish kuni sanaladi. Shu sababli ham jamoat transporti shanba kuni ishlamaydi. Shanba kuni ko'chalarda faqatgina taksi bilan harakatlanish mumkin. Yo'llar. Isroilning yo'llari juda ham sifatlidir. Yo'l belgilari 3 xil tilda yozib chiqiladi. Mamlakatdagi mashina to'xtash joylari ham aniqlik bilan ishlangan. Barcha shahar hududlari qayerda to'xtash mumkin va mumkin emasligini bildiradigan ranglar bilan bo'yab chiqilgan. Misol uchun qizil rang to'xtash mumkin emasligini bildiradi. Ko'k rang esa mashina turargohining pulli ekanligidan darak. Insonlar. Zamonaviy insonlar hayotida din tushunchasi 2-chi o'ringa tushib qolgan. Ammo aksariyat isroilliklar 2 xil hayot tarzini olib borishadi. Ular diniy va dunyoviy ishlarning barchasida faoldirlar. Haddan tashqari taqvodor yahudiylarni esa ajratib olish juda oson. Ular qora rangli liboslari, soqol, shlyapa va bakenbardlari bilan ajralib turishadi. Ularni armiyada ham, ishxonalarda ham uchratmaysiz. Ular o'z hayotlarini diniy faoliyat uchun bag'ishlab, ko'p farzandli oilalarda istiqomat qilishadi. Yahudiylarda milliy raqslar juda mashhur. Bugungi kunda mazkur an'ana bir nechta avlod vakillarining bir yerga birlashtiradi. Aksariyat isroilliklar faol hayot tarzini olib boradilar. Mamlakatdagi eng mashhur sport turlari futbol hamda basketbol sanaladi. Isroilning milliy oshxonasi o'zida yahudiylar va sharq pazandachiligi namunalarini birlashtirgan. Ular ko'katlar, yangi sabzavotlar, go'sht va dukkaklilarni yaxshi ko'rishadi. Mahalliy taomlar orasida humus juda ham mashhur.
U no'xat va boshqa dukkakli mahsulotlardan tayyorlangan pasta sanaladi. Falafel esa kichik soya kotletlaridir. Bundan tashqari Isroilda arab oshxonasidan kabob, shashlik va shaurma kirib kelgan. Mahalliy oshxona taomlarining shakllanishida dinning o'rni katta bo'lgan. Yahudiylar cho'chqa go'shti, qisqichbaqasimon mavjudotlarni iste'mol qilishmaydi. Go'sht va sutli taomlarni alohida berishadi. Bu kabi qoidalarga amal qilib pishirilgan taomlarni esa kosher deb ataydilar. Umuman olganda, Isroilda ko'cha taomlari juda keng tarqalgan. Insonlar ko'chadagi kichik yemakxonalarga tashrif buyurib, yengil tamaddi qilib olishlari mumkin. Turizm. Turizm mamlakat iqtisodiyotining muhim nuqtalaridan biri. Bu yerdagi O'rta Yer va Qizil dengizlarida plyajlar hordiqlari yo'lga qo'yilgan. Tel-Aviv plyajlarini odatda Miami plyajlari bilan taqqoslash mumkin. Dunyoning turli burchaklaridagi dindorlar o'zlari uchun muqaddas sanalgan Quddus, Nazaret va yig'i devoriga atayin kelishadi. Bundan tashqari odamlar orasida O'lik dengizida davolanish kurslari ham mashhur. Aslida bu haddan tashqari sho'r ko'l sanalib, unda odam hech qachon cho'kib ketmaydi. Sababi suv tarkibidagi tuz miqdori 30% ni tashkil qiladi. Isroil kosmetikasi ham O'lik dengizi minerallari hisobiga butun dunyoga mashhur bo'lib ketgan. Tibbiyot. Tibbiyot va farmatsevtik ishlanmalar ham Isroilning faxriy sohalaridan biri. Bu borada u dunyodagi yetakchi o'rinlardan birini egallaydi. Tibbiyotning yuqori sifati isroilliklarning uzoq umr ko'rishlari bilan ham isbotlangan. Bu yerdagi o'rtacha umr davomiyligi 82.5 yilni tashkil qiladi. Bundan tashqari, mazkur holat xorijdan ham ko'plab insonlarning hududga davolanish maqsadida kelishlari uchun sabab bo'ladi. Ular Isroilga kelib, oliy sifatli tibbiy sharoitlari dardlariga davo istaydilar. Do'stlar, ushbu ma'lumotlarning qay biri siz uchun haqiqatdan yangilik bo'ldi? Bu haqidagi fikrlaringizni izohlar orqali kutib qolamiz. Bizdan uzoqlashmang va kanalga a'zo bo'ling. Ko'rishguncha!